Poytaxtimizda joylashgan Turon kutubxonasida O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Tarix instituti, Turon axborot kutubxona markazi va Abdulla Qodiriy nomidagi ijod maktabi bilan hamkorlikda qaramlik, qatag'on va millat mavzusida umummilliy ilmiy yig'ini bo'lib o'tdi. Darhaqiqat, har bir millat va elatning o'z tarixi bor. Tarix zamirida esa milliy o'zlikni anglash, qadriyatlarga hurmat, ajdodlar xotirasiga ehtirom tuyg'usi mujassamdir. Araparası 85 yıl burun, 1938 yıl 4. Oktyabr'da milletimizin en yorqin vakilleri, farzandları şu Toshkent şehrinde bugün şehirler xotirasi maydoni deb aytiladigan joyda otilgan. Biz bunday kunlarni esdan chiqarmasligimiz kerak. Hech qachon. Ikkinchi tomondan fojiali kun. Biz juda ham katta yo'qotishlar qilganmiz. Umuman agar tariximizni qaraydigan bo'lsak, bizning shonli davrlarimiz juda bir cho'qqi ko'tarilgan maralarimiz, bosqichlarimiz ko'p bo'ldi. Shu bilan birga juda ayanchli pallalari ham bo'lgan. Ular asosan tashqi dushmanlarga qarshi kurash bilan bog'liq. Bugungi yig'ilishimizdan muddao ham shu el uchun, yurt uchun, bugungi kunimiz uchun, mustaqilligimiz uchun, mana shunday bir baxtli kunlarimiz uchun o'zini qurbon qilgan jonidan, molidan, holidan, oilasidan, farzandlaridan, orzu-havaslaridan kechgan insonlarni eslash barobarida ularning qahramonliklarini bugungi avlodga yetkazish va har bir avlodni bilishini ta'minlab borish. Shu yilning 31 avgustida shahidlar xotirasi maydonida prezidentimiz shu haqda gapirib turib, bir topshiriq berdilarki, ularni bizni o'zimizning milliy qahramonlarimizni har bir inson bilishi va mahallalarimizda kerak bo'lsa ularni uylariga belgilab qo'yish kerak. Ya'ni bilsin odamlar. Ya'ni o'zimizni milliy qahramonlarimiz kimligini har birimiz bilishimiz kerak. Ularning hurmatini bajo keltirishimiz kerak. Va albatta Rossiya imperiyasining qatag'onchilik siyosati tarixini juda chuqur o'rganish kerak. Va kerak bo'lsa maqsadli doktoranturalar ajratish kerak degan masala. Mana shu nuqtai nazardan olganda bugungi tadbirimizda tarix instituti doirasida so'nggi yillarda Rossiya imperiyasining qatag'on siyosatini o'rganish jarayonida qo'lga kiritilgan natijalar ham odamlarga taqdim qilindi. Ko'pchilik uchun yengillik bo'lyapti. Istiqlol yillarida milliy qadriyatlarni tiklash, tariximizni xolis va haqqoniy o'rganish, aziz simolar xotirasini e'zozlash, madaniyatimiz va san'atimiz rivojiga hissa qo'shgan ijodkorlar faoliyati, ularning boy ma'naviy merosini tadqiq etish, targ'ib va tashviq qilish, tarixiy adolatni qaror toptirish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bo'lib o'tgan umummilliy ilmiy yig'inda ham shular xususida batafsil so'z yuritildi. 20 asr boshidan boshlab shunaqa harakatlar bo'lgan ziyolilar orqasidan, olimlar orqasidan, hattoki din peshvolari tomonidan shu narsa kurashish bo'lgan boshqa bo'lgan. Shuni qatorida o'sha Chor Rossiyasi va keyingi mana Bolshevaylar hukumatga kelgandan keyin qanchalik nangi o'zini xalqini, bu ko'r hamma xalq shunaqa jabr tortgan, ammo lekin bizani O'zbekistonimizda eng ko'zga ko'ringan millatimizni qaymoqlarini shu darajaga olib kelib vahshiyon oddiy bir qamoqqa olib borib qo'ygan emas, hech narsadan oppoq qog'oziga tuhmatlarni yozdirib, boshlab qildirib, shuning ichida o'zimizni vatandoshlarimiz ham bo'lgan shularga ustidan qora xatlarni yozib, boshqalarni qilganlarni o'sha Sibirga eng surgun surgun nainki bir inson, uncha-muncha hayvonot ham o'sha yerda chidab tura olmaydigan lagerlarga olib borib, shunaqa yomon sharoitda mana hozir o'rganyapmiz, bir xil narsalar chiqyapti. Mana muhtaram prezidentimiz bundan 3-4 yil oldin tashabbus bilan chiqqudilarki, kengaytiringlar, o'rganinglar, qanchadan qancha mana nuroniylar bosh bo'lib mahallalardan, joylardan, idoralardan qancha biz shu qatag'on siyosatining qurbonlarini hammasini aniqlab, boshqa qilib topshirgandik shahidlar maydoni majmuaga. Mana yana
yakında 31 Eylül'de yığılganızı da oşa Ramzi kabrı usta şahitlerin kabrı usta yana yapırdı bu işini devam ettiriş gereği. Bu adamlar kop. Ama lakin bir kılla şu derecede korkutken ki bu araç akasını bulanı. Halk düşman edip. Halk düşman edip mekteplerde ezilişip. Ula vali okuyurtlarına kiramazdan. Uzun hayatta işini topamazdan. Ama ilmi kuşlu bugandakin unca unca barı bortup çıkan. Ama lakin ula her daim idarede işliydi mi? Başka da işliydi mi? Çet elge barmakçı buladı mı? Ya bir amalge koçuş buganda. Şu narsa hattıp. O şu kağızlarını tizeden çıkarı vurgan. Çünkü şu derecede bile maşinaka Uzbek'in halkını, en ziyarilerini, en kaymağını, en millette kadını kurtarıp dünyaya tanıtağı dediğinlerini maşinaka kırtta çeken. O şu otobolanın hatırasını her daim her daim eslap duruş için, ezaslar için. Ve şunu katarı da şu bugünkü siyasetler bu etken halk için, yurt için. Mana inson qadri uchun bo'layotgan masalalarni bu quruq og'zaki gap emas, bu quruq og'zaki qog'ozga yozib qo'ygan emas, bu hayotligini bilishi uchun. Nimaga? Biz xudo xohlasa hamjihat bo'lsak, ma'naviy baquvvat bo'lsak, sog'lom bo'lsak, biz ota-bobolarimizdan asriy qolgan udumlarimizni, o'zimizni, o'z hayot tarzlarimizni, boshqasini saqlab qolib va shuni qatorida yuqori cho'qqi ilmlarga erishish katta-katta texnologiyalarni joriy qilish, adabiyotni, san'atni eng cho'qqi arasalardan hamjahon adabiyotini, klassik o'zimizning mumtoz asarlarimizni hammasini o'rganib, o'sharani o'rganib, yetuk inson bo'lsak, biz yengilmas kuch bo'lamiz. Abdulla Qodiriy. Bu ism har bir o'zbek farzandi uchun juda tanish. O'zbek adabiyotida ilk bor roman janriga qo'l urib, O'tgan kunlar va mehrobdan chayon kabi nodir asarlarni yozgan bu inson millat ziyosi bor ilmini, iste'dodini, kuchini safarbar etgandi. O'lkaning ko'zga ko'ringan shahid arboblaridan biri bo'lgan Abdulla Qodiriy o'zining tanqidiy satirik hikoya hamda maqolalari bilan o'sha vaqtdagi amaldorlarning ko'ziga tushib qolgan edi. O'sha mashhur kunda o'zbek oydini ham bo'lgan. So'nggi yillarda hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyev tomonidan olib borilgan siyosat o'laroq respublikamizda 9 ta ijod maktabi tashkil etildi. Shulardan 2-tasi bevosita jadidlarimizning nomi bilan yuritiladi. Biri Namanganning To'raqo'rg'on hududida joylashgan Isxon Ibrat va ikkinchisi Toshkent shahrida joylashgan Abdulla Qodiriy ijod maktabi. Ikkala ijod maktabida ham bevosita jadidlarning merosi o'rganiladi. Bugun bo'lib o'tayotgan tadbirimiz esa 85 yil oldin o'sha otib o'ldirilgan ziyolilarimizni eslash, xotirlash va ulardan qolgan merosni yosh avlodlarga yetkazishga bir harakatimiz deb baholasak bo'ladi. Bevosita Abdulla Qodiriy ijod maktabi ham ushbu tadbirga ertalabdan tayyorgarlik ko'rgan, yoshlarimiz tomonidan bir qancha badiiy chiqishlar bo'ldi va hozir Fanlar akademiyasi tarixi instituti shuningdek Turon kutubxonasining ma'muriyati bilan birgalikda Qaramlik, Qatag'on va Millat degan yuz ochdi, ya'ni umummilliy yuz ochdi tadbiri bo'lib o'tmoqda. Ushbu tadbirda ham hozirgi kunda arxivlarda aniqlanayotgan yangi materiallar berilmoqda. Ushbu tadbirda men bevosita Abdulla Qodiriyni chevarasi bo'lgan Nozim Akromovani o'ziga so'z berdirdim, chunki biz o'rganganmiz tarix o'tmish to'g'risidagi fan, lekin shu bilan birga u kelajakka bevosita bog'liq fan ham. Va yosh avlod vakillari sifatida u Abdulla Qodiriyni Samarqandda hukm o'qilishdan oldin aytib o'tgan so'zlarini eslab o'tdi va buyuk ajdodlarga avlod bo'lish nafaqat faxr, shu bilan birga mas'uliyat ekanligini ham ta'kidladi. Shu jihatdan ham Abdulla Qodiriy ijod maktabi kelgusida Fanlar akademiyasi tizimidagi nafaqat tarix, balki sharqshunoslik va boshqa oliy ta'lim muassasalari bilan hamkorlik qilishni o'z oldiga reja qilib qo'ygan. So'nggi yillarda O'zbekiston Fanlar akademiyasi tarix instituti tomonidan tarixiy haqiqatni qaror toptirish, vatanimiz ozodligi va erkinligi yo'lida qurbon bo'lgan xalqimizning suyukli farzandlari nomini tiklash, ularning hayoti va faoliyatini o'rganish, tadqiq qilish va targ'ib qilish borasida ko'plab ishlar amalga oshirildi. Ilmiy risolalar hamda kitoblar chop etildi. Bu yig'indan ko'zlangan maqsad 19-asr oxirlarida Rossiya imperiyasi tomonidan Turkiston mustamlaka qilingandan keyin
Ular mana shu millatni oydinlarini, boylarini, ulamolarini yo'q qilish uchun bosqichma-bosqich amalga oshirgan qatag'on siyosati masallariga bag'ishlanadi bugungi yig'inimiz va mana shu yig'inda Rossiya imperiyasi olib borgan mustamlakachilik siyosati, unga qarshi milliy ozodlik harakatlari, Turkiston muxtoriyatining tuzilishi, Turkiston muxtoriyatining qonga botirilishi, ma'rifiy harakatdan siyosiy harakatga aylanishi va aynan birinchi bo'lib jadidlarni mana shu qatag'onga uchrashi 1919-yilda Mahmud Xo'ja Behbudiy 1929-31-yillarda Munavvar Qori boshchiligidagi milliy ittihodchilarni qatag'on qilinishi 1937-38-yillarda nafaqat jadidlar balki mana shu Turkistonda davlat rahbari bo'lib ishlagan davlat arboblarini qatag'on qilinishi masalalari haqida to'xtalib o'tiladi. Bundan tashqari Sovet hokimiyati tomonidan 50-60-yillarda, 80-yillarda amalga oshirilgan qatag'onlar, paxta ishi, o'zbek ishi masalalari bo'yicha bugun bizning ilmiy yig'inimizda ilmiy asoslangan, tarixiy manbalarga asoslangan, arxiv hujjatlariga asoslangan yangi ma'lumotlarni olishimiz mumkin va bu yig'inni o'tkazishdan maqsadimiz mana shu millatimizning mustaqilligi uchun, ozodligi uchun kurashganlarni, qatag'on qilinganlarni ruhlarini shod etish, ularni esga olish va ular haqidagi tarixiy ma'lumotlarni yoshlarga, xalqimizga yetkazishdan iborat bo'lib hisoblanadi. Mana shu tadbir negizida biz tarix institutida keyingi yillarda chop qilingan kitoblar ko'rgazmasini ham tashkil qilganmiz. Bu kitoblarni agar e'tibor qaratadigan bo'lsangiz, asosan aynan mana shu jadidchilik masalalari, qatag'on masalalari va milliy istiqlolchilik masalalari keng yoritilganligini ko'rishimiz mumkin. Bu albatta o'ylaymanki, mana shu davlatimiz rahbarining tarix faniga bergan e'tibori, jadidchilikni o'rganishni davlat siyosati darajasiga ko'targanligi sababli mana bugungi kunda ikkita yangi kitobni aynan jadidchilikka masalalarga bag'ishlangan, Turkiston muxtoriyatiga bag'ishlangan kitoblarni ko'rgazmalar tashkil qilinganligini misolda ko'rishimiz mumkin. Bundan tashqari O'zbekiston tarixi jurnalini taqdimotini ham tashkil qilganmiz. Bundan ko'zlangan maqsad mana shu tarix institutida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlarni joriylanishi bo'lib hisoblanadi va unda yirik olimlarimizni, bundan tashqari yosh tadqiqotchilarimizni minbari hisoblangan ushbu jurnalda tarixni turli davrlari haqida keraklicha ma'lumotlarni olish imkoniyatiga ega bo'lish mumkin. Jadidchilik haqida ko'p gapiramiz. Biroq jadidlarni aytilik nechta bo'lganini haligacha biz aniq bilmaymiz. Unchi muncha ziyolilarimiz ham juda bilsa 10tasini biladi. Maxsus shug'ullanib yurganlar balkim bundan ko'proqini biladi. Biroq mana so'nggi 2 yilda biz amalga oshirgan katta bir loyiha Jadidlar uz degan sayt yaratdik. Mana shu jarayonda 230 dan ortiq jadid bobolarimizni aniqladik va bu ish hozir ham davom etyapti. Aniqlabgina qolmadik. Ularni qismati bilan bog'liq bo'lgan juda ham odamni yuragini larzaga soladigan hujjatlarni ham qo'lga kiritdik. Ular bilan ishlayapmiz. Demak, maqsadimiz bitdi. Biz yomon kunlarimiz, boshimizdan o'tgan og'ir kunlar, azob-uqubatlarni, fojialarni hech qachon esdan chiqarmasligimiz. Ota-bobolarimizdan qolgan maqol bor juda ham bir sermano. O'tgan kuningni unutma, eski chorig'ingni quritma. Kimda kim shu o'tgan kunlarini unutib qo'ysa, uning kelajagi bo'lmaydi. Mana shu nuqtai nazardan olganda, jadid bobolarimiz umuman faqatgina Rossiya imperiyasi davrida emas, shu o'zimizni milliy taraqqiyotimiz davomida uzoq davom etib kelayotgan milliy taraqqiyotimiz yo'lida elimiz uchun, yurtimiz uchun, demak bugunimiz uchun o'zini qurbon qilgan har bitta ajdodimizni biz bilishimiz kerak va farzandlarimizga yetkazishimiz kerak, ular bilishi kerak. Tadbirda so'zga chiqqanlar inson umri va qadr-qimmati, yurt oydinlarining samarali hayot yo'li haqida so'z yuritishdi. Qisqa davrlik umr va faoliyat davomida avlodlarga qoldirilgan ma'naviy meros haqida ma'ruzalar tinglandi. Mana biz hozir konferensiyadan ma'ruzalar eshityapmiz. Hatto xorijdan, Qozog'istondan bir guruh olimlar bunda qatnashyapti, o'zbek tarixchilaridan tashqari. Mana shu anjumanda qilinayotgan ma'ruzalarda sovet rejimini qatag'on siyosati faqatgina bu 1938-yilda emas, bir oy yo bir yil emas. Bu o'sha sovet davlati mavjud bo'lgan qariyb 75 yil davomida, ya'ni 1917-91-yillarda amalga oshirilganligini ko'rayapmiz.
Mana şu maruzalarda mesela mana özüm şahsan Sovet hokimiyeti tomonidan ulamolar ve boylar yani o'sha paytdagi ishbilarmonlarning qatag'on qilinishi mavzusini men ko'tarib chiqqanman. Sovet davlati kommunistik mafkura eng avvalo mulkka qarshi kurashdi. O'sha paytdagi mulkdorlar bu bolsheviklar hokimiyat tepasiga kelgandan keyin birinchi o'rinda ularni yo'qotishga intildi. Oldin mulkini talab oldi, tortib oldi, keyin o'zini o'ldirdi. Keyin esa quloq sifatida ularni uzoq ulkalarga surgun qildi. Ikkinchi, bizning xalqimiz o'sha ming yillar davomida islom diniga e'tiqod qilgan, e'tiqodli musulmon sifatida ular mashhur bo'lgan, tariximizda islom allomalari ko'p o'tganligini yaxshi bilamiz. İslam dini bu Arabiston sahrosida vujudga kelgan bo'lsa ham, uning lekin mustahkam tomirlari bu qadim Turonda qo'yilgan edi. Shuning uchun ham Sovet davlati o'sha 20-asr 20-yillardan boshlab ulamolarini, ular turli soha, masalan, mullalar, mutavallilar, ishonlar, boshqalar mana bularni asta-sekin yo'qotishga kirishdi va keyinchalik bu qatag'on siyosati yana davom etdi. Bugungi anjumanda ham nafaqat o'sha 20-asr 20-30-yillarga oid, balki ikkinchi jahon urushi davrida, urushdan keyingi 50-yillardagi qatag'onlar, 80-yillardagi paxta ishi, o'sha 90-91-yillardagi yana millatga qarshi qaratilgan qatag'on siyosati bugungi ma'ruzalarda o'z aksini topgan. Mana bunday anjumanni Turon kutubxonasida o'tkazilishi bir paytlar Turon kutubxonasi bu Toshkentning eski shahar, bu Chorsu bozorida bo'lgan. Shu binoda bizlar ham 80-90-yillarda mutolaa bilan band bo'lganmiz o'sha paytda. Mana bugun esa bunday bir chiroyli binoda yonida Abdulla Qodiriy ijod maktabi, uni yonida Turon kutubxonasi bo'lishi. Bunday anjumanlarni o'sha tarix instituti tomonidan o'tkazilishi muhim ahamiyat kasb etadi. Qahramon Rajab ustoz, professor ustozimiz tomonidan Sovet davrida qatag'on qilingan ishbilarmon tadbirkorlar va din arboblarini yoki bo'lmasa yana bir katta ustozimiz Umhayo Sapko tomonidan Sovet davrida amalga oshirilgan qatag'onchilik siyosatining mohiyati, ildizlari nima uchun amalga oshirildi, bu undan ko'zlangan maqsadda qanday edi, bu masalalar yosh tadqiqotchilarimiz ularni qatorida Abduvali Yo'ldoshev mana chet elda o'qib qaytib kelgan shu vatanni shu yurt rivojiga hissa qo'shishga harakat qilgan yoshlarni qatag'on qilish jarayonlarini ochib beryapti va bu ma'lumotlar tabiiyki yoshlarda vatanga muhabbat, vatanni sevish, bugungi ozod, obod kunlarga osonlikcha yetib kelinmaganligini bir ramzi sifatida ham tushunishlari uchun juda katta ahamiyat kasb etadi. Aslida tarix oq va qora davrlarga bo'linadi. Har bir davlat ba'zan gullab yashnaydi, ba'zan tanazzulga yuz tutadi. Bu tabiiy jarayon. O'zbekiston tarixida ham turli davrlarda turli voqealar bo'lgan. Har bir davrda el u xalq uchun, vatan uchun jon fido etganlar bor. Shunday insonlar borki, millat uchun, xalq uchun, taraqqiyot uchun harakat qilgan va shahid bo'lgan. Ularning nomini esa abadiyatga muhrlash bugun har birimiz uchun ham farz va ham qarzdir.